Kuni kecha shahrimizda milliy qadriyatlarimizni keng tarannum etish, gender tenglikni ta'minlash, xotin-qizlarning ijtimoiy va siyosiy hayotimizdagi ishtiroki va rolini kuchaytirish, millatimiz faxri va ko'rki bo'lgan ayollarga hurmat, ehtirom ko'rsatish maqsadida ma'naviy-ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Kombinat xodimlari kasaba uyushmasi kengashi tomonidan tashkillashtirilgan tadbir Milliylik ayollar bezagi, ayol esa millatimiz ko'rki shiori ostida tashkil etildi. Tadbirni kombinat boshqaruv raisining ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Ulug'bek Fayazov ochib berib, kombinatda mehnat qilayotgan xotin-qizlarga bo'lgan e'tibor, ularga yaratilayotgan sharoitlar haqida to'xtalib o'tdi. Badiy kechada AGMK va telekanalning ijodiy jamoasi tomonidan tayyorlangan kombinatda mehnat qilayotgan turli kasb egalari bo'lgan xotin-qizlar faoliyatini aks ettiruvchi videorolik namoyish etildi. Shuningdek, yurtimizda amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlardagi faol ishtiroki, fidokorona faoliyati, O'zbekiston Respublikasi va Olmaliq kon metallurgiya kombinatining ravnaqiga qo'shib kelayotgan ulkan hissasi va mehnatlari uchun bir qator faol ayollarimiz kombinat rahbariyati tomonidan taqdirlandi. İsmailova Gulnaz Qadriyaliyevlar. Tadbirda o'zida milliylikni aks ettirgan ofis variantida tikilgan milliy zamonaviy liboslar namoyishi ham o'tkazildi. Badiy kechada O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli shoir Bobur Bobomurod ishtirok etib, o'z ijod namunalarini yig'ilganlar e'tiboriga havola etdi. Qancha istig'no, qancha odob bilan dilni aylab xush sevaman demagan nimaga kumush. Metallurg madaniyat markazi tomonidan tayyorlangan dasturlar, estrada yo'nalishida ijod qilib kelayotgan Farhod va Shirin juftligining dilrabo taronalari barchaga xush kayfiyat bag'ishladi. Tadbir so'ngida har bir ishtirokchiga milliy matolardan iborat sovg'alar jamlanmasi tuhfa etilib, milliy matolar challenge o'tkazildi. Kombinat xotin-qizlari o'rtasida ma'naviy-ma'rifiy targ'ibotni rivojlantirish, milliy urf-odat va qadriyatlarimizga bo'lgan hurmatni yanada oshirish maqsadida tashkil etilgan tadbirdan ishtirokchilar bir olam taassurot olishdi. Menimcha menim milliy libosimga juda ham mos keldi deb bilaman. Hammalaringizga shuni tavsiya qilaman.